Avvalambor assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, qadrli musofir yurgan vatandoshlar. Shu yungi ulug' ayyom bayram tobora yaqinlashib kelayotgan 2023-yil bilan hammangizni chin yurakdan samimiy muborakbod qilaman. O'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan, Dilmurod Media studiyasi jamoasi Qalavarsa Dilmurod Media TV kanalining barcha obunachilari nomidan chin yurakdan muborakbod qilaman. Qalavarsa kanalimizni barcha obunachilarni ham shuningki ulug' ayyom bilan, bayram bilan, yangi yil bilan chin yurakdan muborakbod qilaman. Shu yangi yilda nengi niyatlaringiz bo'lsa, mana shu eski yilda ushalmang qolgan, erisholmang qolgan tilak, istak, niyatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu oldimizdagi 2023 yilda ziyodi bilan amal oshishini tilakdoshman. Allohim bir omadli yil bo'lsin. Hammamizni xonadonimizga bir yaxshi fayzli yil bo'lib kelayotgan bo'lsin. Kasallara shifo bersin. Farzandsizlara farzand bersin yangi yilda. Yangi ish boshlagan insonlarning ishini unum bersin. Musofir yilda yurganlar yo'l toshib, Alloh nasib qilsa uylarini kelib, quvonishib uylarini kelsinlar. Xullas, barchani ishlarini muvaffaqiyat, yaxshi tilaklarni tilab qolaman. Alloh xohlasa kanalimizdan yangi yilda yangi loyihalarimiz, yangi ijodlarimiz bor. Qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun barchangizga kattakon rahmat. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Mana shuning bayramlarni ko'pisini oila davrasida, yaqinlarni davrasida birgalikda inshaalloh ko'pisini ko'rmoqlik nasib qilaversin deymiz. Xullas, hammangizga yangi 2023 yil, yangi yil muborak bo'lsin.